Yo, assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana guruch don bozori magazinimiz ishga tushdi. Guruchlar nima deyapti? 5000 so'm, 5,5 ming, 6000 so'm, 5000 dan tortib 45 minggacha guruchlar bor mana. Bunaqa mayda chuyda guruch emas mana. Yemlar deysizlarmi? Urug'likka makka, oq juvari, qora juvarilarimiz bor mana. Arpalarimiz. Guruchlarimizni turidan bor mana. Kimga qanaqa zarur bo'lsa. Lokatsiyasiga keladigan bo'lsak, Shinsodan ko'prikdan tushganda eski zapchast magazin bor edi, o'sha yerda.